Qo'lga уход qilishni o'rgatsam, ko'pchiliginglar so'radinglar, yangi kirgan qizlar ham bor shekilli, shu qizlarga gapirib o'tay. Qizlar, qaranglar, oddiy, nima desam, yoqmagan shampunlarimiz bor, kremlarimiz bor, gellarimiz bor. Срок o'tgan krem bo'lsa ham bo'laveradi. Kremni solib, shu krem bilan teppa teng shakarni ham solib, qo'lingizga rossa ishqalang. Har kuni kechki payt ishqalab ishqalab, mayeringizgacha rossa yaxshilab ishqalab, qiziydi qo'lingiz. Orqasidan iliq suvda yuvorsangiz, qo'lingizni tanimaysizda, shunaqa yumshoq qilib qo'yadi. Keyin любой krem, для тела mi, для рук mi, nima bo'lsa ham, kremni surkab yotsanglar, shunaqa mayin qo'l bo'lib qoladi, qizlar. Ushagan saringlar ushaginglar keladi, hadeb ish qilolmasdan qo'llaringlarga ham, yuzlaringlarga ham qarab qo'yinglar. Обязательно kremni bitta ko'rinadigan yerga qo'yib olinglar. Har suv tekkanda, har bo'shaganingizda kremni qo'yaverasiz, qo'yaverasiz, qo'yaverasiz. Просто o'zizga shunaqa kayfiyat beradi. Turmush o'rtog'imiz ham ushlasa, yumshoq, приятный qo'l bo'lib qoladi. Qizlar, bizni qariganimiz sizlar aytgandek qo'limizdan bilinadi. Qilinglar, уход inglarni vaqtida qilib, o'zinglarga qarab, chiroyli qiz bo'lib.